dasturimiz davom etadi xabaringiz bor ayni kunlarda bosh qonusimizga kiritiladigan o'zgartirish va qo'shimchalar bo'yicha keng jamoatchilik fikri o'rganilmoqda sirdaryo viloyati adliya boshqarmasi tomonidan konstitutsiyamiz vaqtimiz qonmusi mavzusida tashkil etilgan davra suhbatida ham konstitutsiyaviy islohotlarning maqsad va vazifalari to'g'risida fikr mulohazalari yuritildi komissiya jamiyat islohotlar tashabbuskori g'oyasi asosida ish olib bormoqda bu borada komissiyaga aholining barcha qatlamlaridan konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha tavsiflarni olib borishda vazifalar qo'yildi bu jarayonlar yangi mezonlar talablar va qarashlarni shakllantirayotgani sababli joylarda muhokamalar olib borilmoqda sirdaryo viloyati adliya boshqarmasi xodimlari o'rtasida konstitutsiya baxtimiz qomusi mavzusida davra suhbati tashkil etildi komissiyaning asosiy vazifasi bu o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasini o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqishdan iborat Konstitutsiya ishlab chiqish jarayoni hozirgi kunda jadal amalga oshirilmoqda ishchi komissiya huzurida bir qancha ishchi komissiyalar tuzilgan bo'lib ular konstitutsiyani o'zgartirish kiritish darajasidagi bo'lgan takliflarni saralab ishchi guruhga taqdim etish ishchi guruh o'z navbatida esa bu takliflarni ko'rib chiqib saralab o'sha qonun loyihasiga kiritishdan iborat tadbirda ta'kidlanganidek bosh qomusimizni bugungi kun talablari asosida takomillashtirish hamda tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish umumdavlat ahamiyatiga ega muhim masala ekanligiga alohida e'tibor qaratildi qayd etilganidek asosiy qonunimizga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilishi mamlakatimizning yangi taraqqiyot bosqichi hamda yangi o'zbekiston taraqqiyot strategiyasi uchun mustahkam huquqiy poydevorni yaratdi shu konstitutsiyani islohotlardan ko'zlangan maqsad asosiy maqsad albatta xalqni rozi qilish ularni muammolarini shu qonuniy yechimini topib shu islohotlar natijasida shu muammolarni hal qilish hamda davlat boshqaruv sohasida sud huquq sohasida va boshqa mudofaa sohalarida o'z navbatida o'sha faoliyatni tartibga soluvchi qonun hujjatlarini yangilash maqsadida amalga oshirilgan davra suhbat yakunida sirdaryo viloyat adliya boshqarmasi xodimlarining fikr mulohazalari takliflari tinglandi bugungi shiddatli davr zamonga mos harakat va o'zgartirishlarni talab etmoqda ana shunday talabga javob beradigan mukammal konstitutsiyaga ega bo'lish uchun asosiy qonunimizning yangi loyihasi tayyorlanishi albatta xalqimiz manfaatlariga munosib ish bo'lar edi